Assalomu alaykum barchaga. Bir tomondan ko'rib xursand bo'lyapman, bir tomondan xafa bo'lyapman. Zamonning o'zgarganini qarang. Avval maktabdan kelib yoki biron joydan kelib, qayergadir o'ynagancha ketib qolsam, dadam meni so'kib velosipedda olib kirardi. Hozir zamonning o'zgarganini qarang. Men mashinadaman, o'g'lim velosipedda mana. Qarang. O'ynagancha ketib qolibdi. Uni so'kib olib kiryapman hozir mana. Mana bittasi. Keyin doppizni. Keyin doppiz boshingizga. Ana. Mana. Mahallamiz asfalt bo'ldi, alhamdulillah. Ramazon muborak bo'lsin, o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Nima deysizlar bunga?